Barchaga salom. Bugungi video Hukmdor Usmon seriali haqida bo'ladi. Video oxiriga chiqishingizni tavsiya qilamiz. Video davomida Hukmdor Usmon seriali haqida bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etamiz. Videoni boshlashdan avval videoga bir dona like bosib qo'yishingizni so'rab qolardik. Kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchaga bosib qo'ysangiz, Hukmdor Usmon serialida rol ijro etgan aktyor va aktrisalar bilan tanishishingiz mumkin. Qani unda videoni boshladik. Hukmdor Usmon seriali ilk bor 2009-yil 20-noyabr kuni efirga uzatildi. Biroq bu serialning aslida ilk qismi 2014-yilda namoyish etilgan. Ikki xil yillashimizga sabab bor. Hukmdor Usmon seriali aslida Ertugrul serialining davomi hisoblanadi. 2014-yilda ilk qismi namoyish etilgan Ertugrul seriali 2019-yil 29-mayda serialning final qismi efirga uzatiladi. Va serial tugaydi. O'sha yilning 20-noyabrida yangi nom bilan serialning davomi boshlanadi. Endi Ertugrul emas, balki Hukmdor Usmon nomi bilan davom etadi. Serial hozirgacha davom etib kelmoqda. Janri tarix, sarguzasht, drama bo'lgan serial ssenariysi Mehmet Bozdak, Attila Engin, Esi Zeynep, Peker Bozdak, Ozan Bordur tomonidan yozilgan. Bosh rollarni Burak O'zchivit, O'zge To'rer, Yulduz Chagri Atiksoy ijro etgan. Reytingi juda yuqori bo'lgan serialning bugungacha 3 fasli 98 ta bo'limi mavjud. ATV telekanalida namoyish etilgan serialning o'rtacha davomiyligi 120-150 daqiqadan iborat. Turkiyaning Istanbulida suratga olingan serial Bozdak film tomonidan taqdim etilgan. YouTube orqali salkam 6 millionga yaqin tomoshabinga ega serialning YouTube orqali umumiy ko'rishlar soni 2 milliard 714 millionga yaqinni tashkil etadi. Bu fakt sizni qoyil qoldirishi mumkin. Serial bugungacha jami 32 ta mukofotga sazovor bo'lgan. Google orqali o'tkazilgan so'rovnomada qatnashgan 93% kuzatuvchilarga serial yoqgan. Hozir esa siz serialda rol ijro qilgan aktyor va aktrisalar bilan tanishishingiz mumkin. Videoni yakunlashdan avval videoni shu qismigacha ko'rganingiz uchun rahmat aytib qolamiz. Video sizga yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchaga bosib qo'ysangiz, bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Sog' va salomat bo'ling.